Bismillahir rohmanir rohim. O'shanda men 7 yoshda edim. U menga xuftonni o'qidingmi dedi. Men ha deb yolg'on gapirdim. U menga ishonqiramay qaradi-da, xohlaganingni gapir, lekin u ko'rib turibdi dedi. U ko'rib turibdi degan gapi meni titratib yubordi. Yolg'on gapirganimga qaramay o'rnimdan turib namoz o'qidim. U ayol onam edi. U ayol onam edi. Bismillahir rohmanir rohim. O'shanda men 7 yoshda edim. U menga xuftonni o'qidingmi dedi. Men ha deb yolg'on gapirdim. U menga ishonqiramay qaradi-da, xohlaganingni gapir, lekin u ko'rib turibdi dedi. U ko'rib turibdi degan gapi meni titratib yubordi. Yolg'on gapirganimga qaramay o'rnimdan turib namoz o'qidim. U ayol onam edi. U ayol